Salom do'stlar. Bugun biz eng qo'rqinchli videolarni olishga harakat qilamiz. O'zi bu video chiqmaslik kerak edi, lekin bir muammo bo'lib qoldi. Men sizlardan eng qo'rqinchli raqamlarga 200 ta like so'ragandim, eplay olmadinglar. Keyin shuncha like bo'ldi, hozir qo'yib yuboraman shu yerga. Mayli, bu videoni olib turamiz. Sizlar hoziroq o'tib like bosib qo'yinglar. Shunda men u videoni keyingi videolarda chiqaraman. Unda biz boshladik. Mana biz birinchi videoni mana shu yerda olamiz. Men ichkariga kirib olaman, ko'rsat bitta. Shu ichkariga kirib olaman, operatorimiz uzoqga borib oladi. Menga qarab uzoqdan oladi. Yaqinlashtirib montajda zo'r qilib yuboramiz. Shunda men otilib chiqaman. Like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lib shunday videolar uchun. Unda siz videoni ko'rib oling. Do'stlar, mana men sizlarga bir narsani videoni boshlashdan oldin e'lon qilmoqchiman. Shu videoga kamida 200 ta like yig'ib 50 ta obunachi olib kelsanglar, yangi men Omonxon kanalida mashhur bo'lgan kim oxirgi bo'lib uxlasa million so'm yutadi videosini qilaman. Mayli, unda videoni davom ettirib ko'ravering. Do'stlar, sizlardan uzr so'rayman. O'zi men bu videoni davomini ikkinchi videoni olishim kerak edi. Lekin operatorimizni ish chiqib qoldi. Yomg'irligi uchun shunday panalarda turibman endi. Nima ham qilaman? Shu narigi tomonimda yomg'ir yog'yapti, men panadaman. Operatorimiz yo'q, lekin videoni davom ettiramiz. Chiqib ketib qolmanglar. Lekin bir muammo bor. Bu muammo emas, sizlarga yoqadi. Men 200 ta like so'ragandim, sizlar qila olmadinglar. Shuning uchun mayli bu videoni qilib turaman, lekin va'da 200 ta like-ni qilib tashlanglar yoki shu videoga qilinglar o'sha 200 ta like-ni. Keyingi videoni ham qilib ketaveraman. Like bosinglar, ye do'stlar, obuna ham bo'linglar. Mana do'stlar, biz hozir telefon qilib ko'ramiz. Mana bunda bosaman chaqiruv tugmasini. Ovozini ko'tarib. Mana men hozir bu qo'rqinchli raqamga ham telefon qilib oldim, lekin bu raqam ishlamadi, nega bilmadim. Gutok ketmadi. Men asabiylashib shuni sindirib turibman. Hozir o'sha men aytgan gap, shu videoga kamida 200 ta like yig'ib, shu videodan 50 ta obunachi keltiringlar, men uxlamaslik challenge videosini olaman. Mayli, unda like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Xayr.